Bugun sizlar bilan Sonic Uz. Bugun biz Roblox o'yinida yoki kachatsa yoki suzish o'yinlarini o'ynashga ham muvofiq bo'lamiz. Qochish o'ynaymizmi? Mana shuni o'ynaymiz. Qanaqasini? Qochishmi? Yuzini poya. Ana bunday tushadi-da bu pastga, bunday Ha, toshlardan qochish kerak. Toshlar chiqib g'alabani olib pastga tushish kerak. Yoki toshli itarib chiqadi, yana bilmadim. Sizlar bu o'yinni o'ynagan bo'lsanglar, like bosib, obuna bo'lib, kommentariy yozib tashlanglar. Bo'ng'illatinglar. Men kiraymi? 100 ta like bo'lsin, 25 ta obuna bo'lsin, 15 ta yo 30 ta komment bo'lsin. Men ham kiraymi? Kirsangiz kiravering. Birinchi doyo 50 dollar. Hali ko'rgan nima qilamiz? Beton sochamizmi 50 ga? Da tezroq chiqishimiz ma'qul bo'ladi. Man tez Sen kuchayib olyapsanmi? kuchayib olganim yo'qmi? Bitta ketovim ochganim. Bu menga zo'r narsalar. Kiraymi? Kiring. Obunachilar, obunachilaringga tanishtirasanmi? Bu mani akam o'yinga kirayotgan shu nima edi? Izhorba 9 bo'ladi ismlari. Ketdi biqatlarim. Narigilar bemalol olib chiqib ketishyapti. Bunda tosh itarish ekan. Bu tosh itarishmi? Ha. Ye. Ye, bosib ketdi. Pachag'imni chiqarib yubordi. Sorfachi ba 9 mana akam. Hop, prizlarimizni olsak. 10% kuchaytirib berdi. 10% 6 7 8. Vuy, yomon ko'p beryapti. Auto bosib qo'yamiz. Va biz 7 kunlikdan Vuy, tanalar bor ekan bag'da. Kuchim tugaganga tushib chiqaman. Bo'ldi. Kuchim tugadi. Endi ay, ay. Og'rib ketyapti. Tana qayerdan ekan, a? Sorba 9. 500 ga ekan keyingi tana. Bular tana bas ekan. E bir harta o'zimiz o'ynaylik. Endi chiqish o'ynaylik, Zinopayaga chiqish o'ynaylik. Ana man o'g'lim mana shu o'yinga kirib oldim-da. Bolalar bu 10 minutdan keyin boshqa o'yin o'ynaymiz. Bo'ladimi? Bu 10 minutdan keyin. Qayerdandir kuchaysa bo'ladimi bunga? Boshqa o'yin. To'rtta qo'ysa bo'larkan. Kirmaysanmi? Keyin kiraman. Bu qaytib Minecraft o'ynamni o'chirib olaman. Hop, kiryapman. Mana shu o'yinni bitta o'ynaylik. Obunachilar birinchi qismi qisqa bo'ldi, 3 minut. Shu keyingi o'yinda o'ynaymiz, bo'ladimi? Bo'pti.